Hayat güzel, gülümse sen de. Her yeni güne bir umut ekle. Beraberken her şey daha kolay. Gül, eğlen, dans et, hayat böyle güzel. O xudo, uchalasi ham qolaman deb yig'layapti. Yur, ketdik. Qolasan. Uchalasini ham olib qolasizmi? Ikkitasini olib qolar, nima? Yur, sani ertaga maktabing bor. Yo'q deydi. Ketdik. O, Ra'no, mashina haydayapsanmi? Jonim. Jonim. Opalar qoldi nanasinikida. Yig'lab yig'lab qolishdi, qolaman deb. Voy, voy, o'kirsa kirib ketgan bo'lsa. Bering adasi. Mahalladamiz, xavotirlik qilmanglar. Ra'noxon. Kim ekan? Opani o'yinchog'imi? Ay jonim. Voy. Salom qiling. Jonim bolam, o'yinchog'i bilsalar. Ha, sal qizim. Salom. Ra'noxon opa. Yo'q. Ha. Voy, burnichasini yulibmi? Ay! Yana opa. Yana opa. Yana opa. Yana opa. Tegmang. O'g'lim Shuhratjon, qizim Shahnoza. Sizlarni Xudoyim mana shunday kasblarga, mana shunday ishlarga o'zi ravo ko'ribdi, bunga behisob shukur. Ishlaringga Alloh baraka bersin. Mana shu elimizni xursand qilib yurish umrni oxirigacha davom etsin. Xudoyim sizlarga 100 yoshlarni nasib etsin. Topganlaring yaxshi kunlarga buyursin. Farzandlaringni huzurini ko'ringlar. Kelajakda qarri ota ona bo'lib yurishlarda Alloh nasib ro'z aylasin. Amin. Allohu akbar. Umringiz uzoq bo'lsin, Ishlaringga otajonim Alloh bilan. baraka bersin. Rahmat, oyijon, sog' bo'ling. Bo'ldimi? Zo'r. Bo'ladi. Bu chiroyligini qaranglar. Voy, ana rosa yarashdi oyijon sizga. Ana. Bu yoqda emas. Oyoqda yo'q dey, qushdekgina, quruq носки bilan yurganday. Ha, rosa chiroyli turdi, buyursin. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Rahmat, oyijon, buyursin. Barakasini bersin. Rahmat, sog' bo'ling. Ana. Juda chiroyli turdi, qaranglar. Kiygan odamlar menday xursand bo'lsin. Rahmat, oyijon, buyursin. Maza Baraka qilib toping. Sog' bo'ling. Rahmat.